Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan arxiv fayllar bilan ishlash haqida gaplashamiz. Xo'p, buning uchun bizga yangi fayl kerak. Buni bilamiz yaratishni. Yana bir marta takrorlab o'tamiz. Hech qachon u tomonni bosamiz va mana bu new, ya'ni yangi o'zbekchasiga yangi ruschasiga sazdat bo'limini bosamiz va birinchisi folder, ya'ni fayl bo'limini tanlaymiz. Mana yangi fayl. Yaratib oldik. Endi buni ichiga buni bu faylni zip holati, virar holatdagisini ko'ramiz. Buning uchun chiqib faylni belgilaymiz, hech qachon o'ng tugmasini bosamiz va mana bu bo'lim boshladi. Oyna bizdan mana bu oyna kerak bo'ladi. Agarda sizda bunday oyna chiqmasa, siz WinRAR programmasini yuklay olmagan bo'lasiz. Buni WinRAR arxiv programmasini shunchaki Telegram kanalimizdan yoki video opisiyasida qoldiraman, yuklay olishingiz mumkin. Va buni tanlaymiz. Add to archive turibdi mana. Mana fayl nomi RAR holatda mana. Endi bunga qulf o'rnatamiz. Bu ixtiyoriy. Mana so'zlar o'rnatib oldik. Mana endi aziz do'stlar, biz zip holatdagi arxiv faylni yaratamiz. Mana buni shunchaki zip holatini tanlasak kifoya. Mana tanladik va bunga ham qulf o'rnatamiz, kod qo'yamiz. Okay. Mana aziz do'stlar, mana bu yerda paydo bo'ldi. Endi biz har ikkala holatda ichiga narsa solib ko'ramiz va olib ko'ramiz. Mana aziz do'stlar, endi bir arxiv fayldan boshlab solib ko'ramiz. Ichiga kiramiz va shunchaki add tugmasini bosamiz. Mana bu yerda rasm, shunchaki rasmni namuna uchun ko'rsatyapman. Siz xohlagan narsangizni qo'shishingiz mumkin, ya'ni video, fayl, rasm, qo'shiq va boshqa narsani qo'shish mumkin. Mana bu yerda set password desak, alohida shu faylni chiqaradiganimizda kod so'raydigan bo'ladi. Bo'ldi. Mana aziz do'stlar, biz tashlagan rasmni mana ichiga tushdi. Bo'ldi. Endi zip holatdagi arxivga biror narsani qo'yib ko'ramiz. Add tugmasi bo'lsamiz. Shunchaki endi bu ham bir xil joylashishi password qo'yamiz. Okay. Mana aziz do'stlar, biz tashlagan rasmimiz tushdi. Endi buni qaytadan chiqarib ko'ramiz arxivdan. Mana fayl 2. Mana biz rasm, buni ikki xil usul bor. Shunchaki tanlab turib, mana extract tugmasini bosamiz yoki chiqqanchani o'ng tugmasini bosib turib, mana extract to specific folder. Xuddi mana bu yerdan bo'limni chiqadi. Siz xohlaganingizni qilib turib, tanlab turib yuklashingiz mumkin. Yoki uchinchi usul, agar fayl holatda saqlamasangiz, shunchaki belgilab turib, hech qachon o'ng tugmasini bosasiz va mana bu extract without confirmation tugmasini bossangiz kod so'raydi. Ya'ni biz kod qo'yganimiz uchun. Kodni yozamiz. Mana bu yerda bizni ichida qo'ygan rasmimiz chiqib keladi. Mana shunday holatda ketaveradi aziz do'stlar. Endi keyingisi zip arxiv fayldagi ichidagi narsani tashqari chiqarib ko'ramiz. Mana shunchaki tanlaymiz. Zavod
confirmation kod so'raydi. Etibor bergansiz-da yangi oynada shu ichidagi arxivimizni ichidagi qo'ygan rasmimiz chiqdi. Mana aziz do'stlar, mana shunday holatda ketaveradi. Endi siz buni ichiga xohlagan narsangizni solishingiz mumkin. Mana shunchaki rasmdan olib ko'rsatdim. O'ylaymanki, arxiv fayllar bilan ishlash haqida videomiz yakuniga yetdi. Bu video hammaga foydali bo'ldi. Xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.